Doniyor Usmonov, Muhammad Ali Alokulov. Hozir Mo'minjon Milliyev to'pni egallab oldi, imkoniyat bor, zarba! To'p darvoza to'rida. Gol, qadrli do'stlar. Yoki hozir tashqi tomondan kirib ketdimi? Hozircha hakam maydon markazini ko'rsatyapti. Mo'minjon Milliyev gol nishonlamoqda. Bizda takroriy lavhalar bor. Gol inobatga olinayapti. Mo'minjon Milliyev gol muallifi sifatida qayd etilayapti. Kanotda Serazdinov ishlayotgan edi. Fakt, top darvoza to'riga borib tushdi. Mana Milliyev raqibdan o'tib ketdi. O'tkir burchakdan va qadrli do'stlar, hozir top darvozaga tashqi tomondan kirib ketdi. Birinchi takroriy lavhadagi xulosa mana shunday. Bu gol emas. Aslida bu gol emas. Top qani e'tibor qarating, Milliyev Shaymanovdan o'tib ketdi. O'tkir burchakdan kirib boryapti. Mana sekinlashtirib Shaymanovning zarbasi. Qadrli do'stlar, bu aslida bu gol emasdi. Agar var bo'lganida holatni ko'rib chiqardi.